Yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi, avtoolami o'z komandasi har doim xizmatingizda. To'g'ridan to'g'ri egalaridan bizda Nexus 3 avtomobili sotuvda. 2019-yil ishlab chiqarilgan 4-paysa avtomat korotka, bosib o'tgan masofasi, probegi 110 ming kilometr mashinamiz. Benzinda yurgan, gaz o'rnatilmagan, texnik holatlari ham zo'r holatda, qarab akkuratni haydashgan, egalari polностью beton shuma izolyatsiyalar qilib qo'yilgan. Balon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Mashinaning tonirovkasi hali 1 yil, deyarli 1 yil ruxsati bor ekan. Xo'p, saloniga keladigan bo'lsak, saloni ham juda ham akkuratli holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. Chexol poliklar bor. Apparaturani zo'rini, seryozniylarni qo'yib qo'ygan ekan. Monitor, усилитель, subwoofer, kolonkalarni eng zo'rini qo'yib qo'ygan ekan. Juda ham mehr berib haydagan akkuratli holatdagi Nexus 3 ekan. Kraskasi 100% toza, tekshirdik. Sizlar ham bemalol tekshirib olishingiz mumkin. Qirilgan, silgan joylari yo'q. Ana endi narxiga keladigan bo'lsak, narxi $7900. Mashinamiz faqat naqd pulga sotiladi. Telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Sotiladigan mashinanglar bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, ishxonanglarga, uyinglarga borib ham syomka qilib, qo'ldan kelguncha harakat qilib sotib berishimiz mumkin.